Sizlarga birinchi qavatdan zo'r uy topib qo'ydik. Podvali bor. 1238 birinchi xonadon, birinchi qavat, ikki xonali uy, zo'r narxda. Oldida mana зелёный zona qilsanglar bo'ladi. Hozir ichkarisini ko'rsatamiz. Tapchanlar qilingan, podvali ham bor. Hozir ichkarini ko'rsatamiz. Mana eshik, temir eshigi bor, ikkinchi eshigi bor. Kirish hol. Menga yoqqan санузел edi. Qaranglar sharoit. Четкий. Так, hol. Kiramiz. Ikki xonali uy. Ko'rishinglar mumkin. Тёплый пол qilingan ekan. Bu yerda ikkinchi xonasi bor. Ko'radigan mebellaring qoladi. Dadalariga sharoit qilib bergan ekan. Mana shu mebellar qoladi. Wi-Fi bor. Bu ham тёплый пол. Так, mana shu parda hammasi qoladi. Remontlari yaxshi. Podval mana. Ana двухконтур. Так, endi bu yerda кухня cha bor. Кухня ni qaranglar, nimalar bor. Холодильник bor. Havo tortadiganlari bor ekan. Решётка lar qo'yilgan, Akfa eshiklari, oynalari Akfa. Mana shu mebellari ham qoladi. Кухня mebellari, gaz, gaz plita hammasi четкий. Так, narxi 16 900. 16 900 ga menimcha full komplekt deylik. Yaqinlarga tashlab qo'yiladi birinchi qavatda. Sharoitlari zo'r, narsalari bilan. Shunday olib arendaga 300 dollarga qo'yib yuborsanglar ham bo'laveradi. Kuzatishda davom etinglar, biz sizlarga arzon uy topishda davom etamiz.